Salom alaykum, hurmatli talabalar. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti, Buxoro tabiiy resurslarni boshqarish instituti, ijtimoiy gumanitar fanlar va jismoniy madaniyat kafedrasi dotsenti, falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori Bozorova Rizigul Sharofovnaman. Bugun sizlar bilan falsafa fanidan quyidagi mavzuni ko'rib o'tamiz. Bugungi mavzuyimiz Sharq falsafasining mohiyati va ijtimoiy taraqqiyotdagi roli deb nomlanadi. Bu mavzuni yoritishda biz quyidagi rejalardan foydalanamiz. Mr. Bobl Hindiston Xitoyda olam va odamning kelib chiqishi borasidagi falsafiy qarashlar. Markaziy Osiyoda Avesto ta'limotidagi falsafiy fikrlar. Ilk o'rta asr Sharq falsafasi va uyg'onish davri. Abu Rayhon Beruniy, Abu Nasr Farobiy, Ibn Sino, Muhammad al-Xorazmiy misolida. Darsni boshlashdan oldin Aleksandr Dyumaning Graf Monte Cristo asarida yozilgan ushbu fikrlarni keltirib o'tishni joiz deb topdim. Falsafa bu orttirilgan bilimlar bilan yuksak aqlning majmuasidir deydi. Ya'ni bunda falsafa ham bilimni, ham inson aqlini qamrab olgan jarayon yoki tafakkur shakli desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu bilan birga ilk falsafiy ta'limotlar haqida aytmoqchi bo'lsak, ilk falsafiy ta'limotlar qadimgi Hindiston, Xitoy, Markaziy Osiyo va Yunonistonda paydo bo'lgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, demak, Hind falsafasidan, Konfutsiyning kitobidan va Avestodan bir parcha keltirilgan tasavvur hosil bo'lishi uchun. Demak, birinchi navbatda biz Misr, Bobil, Hindiston, Xitoyda olam va odamning kelib chiqishi borasidagi falsafiy qarashlar haqida to'xtalib o'tar ekanmiz. Qadimgi Bobilda ham, qadimgi Misrda ham ilm bilan shug'ullanish kohinlarning ishi deb sanalgan. Ya'ni ilm bilan shug'ullanish hammaga ham emas, faqatgina kohinlar, ya'ni kohin kim? Ruhoniylar, ya'ni ruhoniy kim? Xudoni taniguvchi kishilar. Gina demak, ilm bilan shug'ullanishi mumkin, ilmni o'rganishi mumkin degan yondashuv bo'lgan. Eramizdan avvalgi 4-chi mingyillikning oxiri va 3-chi mingyillik boshlarida qadimgi Misr va Bobil hududida dastlabki diniy falsafiy fikrlar, olam haqidagi fanlar, ya'ni astronomiya, kosmologiya, matematika, mifologiyaga oid qarashlar bir muncha rivoj topgan. Tabiiy, ilmiy, diniy, falsafiy fikrlarning yuzaga kelishi ikki yo'nalishda borgan. Birinchi yo'nalish olam haqidagi tasavvurlarning astronomiya, kosmologiya, riyoziyot fanlari bilan rivoji bilan bog'liq ekanini, ikkinchi yo'nalish esa bu tasavvurlarning mifologiya bilan bog'liq bo'lganini ko'rsatadi. Shu bilan birga qadimgi Misr falsafasini biz xo'jayinning o'z quli bilan hayotining mazmuni haqida suhbati, arfist qo'shig'i, o'z hayotidan hafsalasi pir bo'lgan kishining o'z joni bilan suhbati kabi bitiklarda yaqqol namoyon bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Misr va Bobil falsafasining eng asosiy xususiyatlari shundaki, bir tomondan xudolarga ishonch, ilohiy kuchlarning tabiat, jamiyatga ko'rsatadigan ta'sirini mutloqlashtirish xususiyati ustuvor bo'lgan bo'lsa, ikkinchi tomondan afsona va rivoyatlar tarzida bo'lsa-da, dunyoviy bilimlar, ilmiy qarashlar ham asta-sekin shakllana boshlagan. Umuman bunday xususiyatni qadimgi zamondagi barcha sivilizatsiyalarga xos deyish mumkin. Shu bilan birga qadimgi Hindiston falsafasiga nazar tashlasak, biz bilamizki, Hindistondagi falsafiy maktablar ikki turga bo'linadi. Demak, birinchisi Vedalardan kelib chiqqan va ularga suyanuvchi maktablar. Vedanta, Yoga, Vaisheshika, Nyaya, Sankhya va ikkinchisi Vedalarni rad etuvchi maktablar. Jainizm, Buddizm, Lakayata va hokazolar hisoblanadi.
Biz Hindistonda mashhur bo'lgan, nafaqat Hindiston, balki butun dunyoda mashhur bo'lgan Hind vedalari haqida to'xtalmasdan o'tsak, manimcha noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun vedalar haqida qisqacha sizga aytib o'tmoqchiman. Demak, vedalar sanskritcha veda bilim degani, ba'zi manbalarda muqaddas bilim deb ham tarjima qilinadi. Vedalar Hindiston yozma adabiyotining qadimgi yodgorligi. Agar bizda Avesto eng qadimgi yodgorlik bo'lsa, Hindistonda Vedalar eng qadimgi yodgorlik bo'lib hisoblanadi. Milodan avvalgi 2-mingyillikning oxiri, 1-mingyillikning boshida yaratilgan. Bu madaniy yodgorlikdan bizgacha to'rtta qism, ya'ni Samhita deyiladi qismlari yetib kelgan. Demak, birinchisi Rigveda, ikkinchisi Samaveda, uchinchisi Ayurveda yoki Yajurveda, to'rtinchisi Atharva Veda. Veda adabiyoti bir necha ming yillar davomida shakllanib, qadimgi hindlar tarixidagi turli jamiyatlarning diniy, falsafiy, estetik taraqqiyot darajalarini ifodalaydi. Veda ichida eng qadimgisi Rigveda hisoblanadi. U 10 kitob, ya'ni har bir kitob mandala deyiladi. Mandaladan iborat. Bunda tabiatdagi narsa va hodisalar, osmon o'zgarishi, quyosh, yulduzlar, momaqaldiroq, shamol, yomg'ir, tog'lar, daryolar, ilohiy kuchlar sifatida gavdalantirilib, ular sharafiga qo'shiqlar, madhiyalar to'qilgan. Ularga qurbonliklar keltirilgan. Mana prezentatsiyada ko'rib turibsiz, vedalardan bir parcha keltirganman tasavvur hosil bo'lishi uchun. Hind falsafasi qanchalik muhim, murakkab, qadimiy, o'ziga xos bo'lsa agar, Xitoy falsafasi ham Hind falsafasidan qolishmaydi. Biz bilamizki, qadimgi Xitoy falsafasi ham butun dunyoga mashhur bo'lgan fikrlarni, ta'limotlarni, yo'nalishlarni yaratgan falsafa bo'lib hisoblanadi. Konfutsiy yoki konfutsiychilik Xitoydagi axloqiy, siyosiy ta'limot bo'lib hisoblanadi. Keyinchalik eng ta'sirli uch asosiy falsafiy diniy oqimlardan biri sifatida shakllangan. Bular daotsizm, buddizm bilan birga. Demak, konfutsiychilik ta'limotiga asos solgan shaxs bu Konfutsiy hisoblanadi. Konfutsiy ta'limotida insonparvarlik, ya'ni zen, odob qoidalari li, fazilat de tushunchasi muhim o'rin egallaydi. Insonparvarlik tushunchasiga ko'ra, odamlar axloqiy va ijtimoiy munosabatlarda yoshi ulug', mavqei baland, kishilarni hurmat qilishlari, podshohga sadoqatli bo'lishlari kerak. Odob qoidalari tushunchasiga ko'ra, u tufayli yuksak fazilatlar shakllanadi, jamiyat rivoj topadi. Adolat tantana qiladi. Burchini ado etish tufayli inson kamolotga erishadi. Uning negizida sen o'zing nimani erishishni istasang, unga boshqalarning erishishiga ko'maklash. Sen nimani orzu qilmasang, uni boshqalarga ravo ko'rma kabi hayotiy tamoyillar yotadi. Buyuk ta'limot va o'rtalik haqida ta'limot degan asarlarni Konfutsiy yozgan deb taxmin qilinadi. Hurmatli talabalar, shu o'rinda bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. G'arb falsafasining buyuk namoyondasi bu Suqrot. Suqrot umri davomida birorta asar yozmagan, deydi manbalarda. Nima uchun kitob yozmaysiz deb savol berilganlarida Suqrot, mening fikrlarim, mening ta'limotim kitoblarda, varaqlarda, qog'ozlarda emas, balki insonlar ongini egallasin, ularning aqlida, ularning bilimida namoyon bo'lsin, esiga qolsin degan javobni bergan. Shu bilan birga G'arb falsafasining yirik namoyandasi Konfutsiy ham kitob yozmagan degan ma'lumot bor. Lekin mana bu asarlar Konfutsiy tomonidan yozilganligi ba'zi manbalarda o'z ifodasini topadi. Bu kitoblarga ko'ra odamlarning birgalikda oqilona yashashi tartibining muhim shartini 5 ta oddiy va buyuk fazilat tashkil etadi. Birinchisi donolik, insonparvarlik, sadoqat, kattalarni hurmat qilish, jasorat.
Bu fazilatlar özüge ve başkalarına halallikne ve çukur hürmatını anlatadı. Fakat mumtaz ve komil insanlar gine bunday fazilatke ege bölede, deydi Konfutsi. Şunindek, boya yukarıda ham aytdim bu fikirni, demek özünge ravo körmeganni özgege ravo körme. Bu Konfutsi'nin şiori bölgen. Ta'limotining asosini tashkil qilgan. Haqiqatan inson o'ziga ravo ko'rmagan narsani boshqalarga ravo ko'rmasligi, o'ziga ravo ko'rmagan narsalarni boshqaga ham ravo ko'rmasligi maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi. Bu yerda juda katta ma'no, mazmun, mohiyat, falsafa mujassam. Ya'ni inson doim o'ziga yaxshiliklarni istar ekan, mana shu yaxshilikni u hammaga istashi nazarda tutilgan. Agar o'qisang-u o'ylamasang, chalqashib qolasan. Agar o'qisang-u o'ylamasang, shubha gumonlar tagida qolib ketasan, deydi Konfutsiy. Shu bilan birga uning yana bir fikri, shunga o'xshash fikri borki, fikrlamay ilm olmoq behudalik, bilim bilan sug'orilmagan tafakkur esa xatardir, deydi u. Shuningdek, ota-onaga bo'lgan munosabatda Konfutsiy o'ziga xos yo'nalishni ochib bergan, o'ziga xos yondashuv qilgan. Ota-onangizning xizmatini ado etayotganda ularga ohista so'ylang. Agar ular sizning aytganlaringizni qilishni istamayotganliklarini ko'rsangiz, baribir tavozida turavering. Va odob qoidalarini buzmang. Hatto qon yutib turgan bo'lsangiz ham qo'yinganingizni bildirmang, deydi Konfutsiy. Oddiy xalq ommasi uchun bu fikrlar, bu qarashlar juda ham muhim, juda ham dolzarb ahamiyat kasb etgan. Bu Xitoy xalqining madaniyatining shakllanishida, dunyo qarashining shakllanishida asosiy rol o'ynagan. Markaziy Osiyoda Avesto ta'limotidagi falsafiy fikrlar demak qanday amalga oshirgan. Markaziy Osiyodagi falsafiy qarashlar qadimgi turkiy yozuvlar, tangriga e'tiqod qilish tamoyillarida va Zardushtilikning muqaddas kitobi Avestoda o'z ifodasini topgan. Bundan tashqari Sharq xalqlarining tabiatning asosiy unsurlari yer, suv, havo va olovni e'zozlash haqidagi naturfalsafiy qarashlari va g'oyalari yaqin va o'rta sharq mamlakatlariga keng yoyilib, qadimgi Misr, Bobil, Lidiya mamlakatlari xalqlarining tafakkur tarziga singib ketgan. Birinchi prezidentimiz Islom Karimovning Avesto haqida aytgan fikrlarini keltirmoqchiman. Demak, o'sha shunday deganlar. 3000 yillik tarixga ega Avesto kitobi O'rta Osiyo xalqlarining madaniyati, urf-odati, tarixi haqida guvohlik beruvchi eng qadimgi manbadir deganlar. Ya'ni Avesto tarixi 30 asrga borib. Markaziy Osiyoda Avesto ta'limotidagi falsafiy fikrlar juda chuqur, teran, keng mulohazali hisoblanadi. Miloddan avvalgi 6 asrdan to milodning 3 asrigacha bu yerda Zardushtilik va u bilan bog'liq bo'lgan dualistik dunyoqarash tarqalgan edi. Avestoda qadimgi kishilarning inson, ijtimoiy munosabatlar, tabiat va uni bilish yo'llari haqidagi tasavvurlari umumiy tarzda ifoda etilgan. Zardushtilikning jamiyat tarixi to'g'risidagi g'oyalari Tavrot va Qur'ondagi tasavvurlarga juda yaqin bo'lib, unda tasvirlangan birinchi odam ilmadir. Xudo Ahura Mazda abadiy bahorni yaratgan. Natijada odamlar baxtli va farovon yashadilar, deydi. Zardushtilikning axloqiy majmuasida mehnatsevarlik, adolat, halollik, yaxshilik asosiy o'rin egallaydi. Avestoda ibtidoiy davrdan feodal davrgacha bo'lgan axloqiy qoidalar o'z aksini topgan. Shuningdek, Avestoning yuragi yoki Avestoning o'ziga xos bir hamma davrlar uchun mos keladigan fikr mavjudki,
Demak, bu yerda Avestoning axloqiy asosi sifatida tashkil etadi desak ham bo'ladi. Demak, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal degan tushunchani ilgari surilishi bo'lib hisoblanadi. Demak, inson fikrlari, niyati, orzulari, o'y-xayollari ezgu bo'lar ekan, albatta uning amallarida ham ezgulik namoyon bo'ladi. Bevosita insonning fikri ezgu bo'lar ekan, so'zlarida ezgulik furib turishini ko'rishimiz mumkin. Va bundan kelib chiqadiki, uning amallari ham yaxshilik yo'lida xizmat qiladi. Ilk o'rta asr sharq falsafasi va uyg'onish davri haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, biz bilamizki, ilk o'rta asrlarda falsafa nihoyatda yangi yo'nalishda rivojlanib bordi. Sharq falsafasining yetakchi yo'nalishlarini inson qalbini, ruhini poklashga, unda komil insonlik sifatlarini vujudga keltirishga, shu negizda ijtimoiy munosabatlarni insoniylashtirishga qaratilgan. O'tkinchi mol dunyo, mansab martabalar emas, balki ma'naviy boylik, axloqiy poklik, halollik, insof, diyonatlilik, odamni insonga aylanishining muhim sharti degan fikrlar sharqda tasavvuf, ya'ni sufiylikning shakllanishiga keng yo'nalishiga sabab bo'ldi. Tasavvuf nima o'zi? Tasavvuf murakkab diniy falsafiy oqim bo'lib, xilma-xil yo'nalishga ega. Unda ikkita asosiy g'oyaviy yo'nalish ko'zga yaqqol tashlanadi. Bu o'tkinchi dunyo, mol, mulk, mansabga ixlos qo'yish, Allohni unutishga, iymonsizlikka olib keladi degan g'oyaga tayanganlar, tarki dunyotichilik targ'ib etganlar asaldan peshonaga yozilgan taqdir borligiga ishontirishga intilganlar. Ikkinchi yo'nalish bu dunyo Alloh taolo tomonidan odamlar, ularning insonlardek yashashi uchun yaratilgani, odam shu dunyodagi ezgu ishlari bilan u dunyoda xudo visoliga yetish uchun og'ir, mashaqqatli poklanish yo'lida borishini tashviq etganlar. Tasavvufda Alloh rahmatiga yetishishning, inson ma'naviy kamolotining 4 bosqichi mavjudligi tasdiq etiladi. Bular shariat, tariqat, shuningdek ma'rifat va haqiqatdan iborat. Demak, tasavvuf haqida fikrimizni aytadigan bo'lsak, sharq falsafasining yetakchi yo'nalishini inson qalbini, ruhini poklashga, unda komil inson sifatini vujudga keltirishga qaratilgan. Shuningdek, 4 bosqich haqida aytmoqchi bo'lsak, demak, 1-chi bosqich bu shariat deb nomlanadi. Diniy qonun, qoidalar, marosimlarni Qur'oni Karim va hadisi sharifdagi axloqiy, ilohiy ko'rsatmalarni da o'zlashtirish, aynan ischil suratda bajarish, Xudoga ibodat qilishdir. Shariat Allohni idrok bilan tanishni ko'zga tutadi. Shariat talablari, qoidalarini bajarmasdan tariqatga o'tish mumkin emas. Tariqat yer yuzidagi lazzatlardan voz kechib, nafsini tiyib, xilvatda yashab, faqat Alloh haqida o'ylash, xayol surish, eslash, uni qalbdan sevishdir. Biz bilamizki, O'rta Osiyoda eng kuchli tariqatlar bu Kubraviya, Yassaviya va Naqshbandiya tariqatlari bo'lgan. Ma'rifat bosqichi, 3-chi bosqich bu hamma narsaning butun borliqning asosi Alloh ekanini bilish, aniqlash va shu tariqa Allohga yetish demakdir. Ma'rifatda olam, yulduzlar, oy, quyosh, odamlar, hayvonlar, qushlar, kapalaklar, boshqa jamiki narsalar Allohning zuhuratidan iborat.
Odam Alloh quyoshining zarrasi deyiladi. Haqiqat bosqichida o'zini Allohning dargohiga erishgan, vasliga yetgan, hatto u bilan qo'shilib ketgan deb bilish hisoblanadi. Yusuf Hamadoniy, Abduxoliq G'ijduvoniy, Najmiddin Kubro, Hoja Ahmad Yassaviy yo'nalishlarining bevosita ta'sirida Markaziy Osiyoda Naqshbandiylik yo'nalishi vujudga kelib, u yaqin va o'rta sharq mamlakatlariga keng yoyiladi. Xojagon yo'nalishini boshlab bergan Abduxoliq G'ijduvoniy bunday degan: "Ey farzand, barcha holatda ilm, amal va taqvo bilan bo'l. Saloflar izidan yurib, sunnat va jamoatni mahkam tut. Fiqh va hadisni o'rgan." Yana bunday fikrlar bor: "Oz so'zla, oz ye, oz uxla. Halol ye, shubhadan xoli bo'l." degan fikrlarni ta'kidlab o'tdi. Shuningdek, Xo'ja Ahror Vali, ya'ni Ubaydulloh Naqshbandiylikning targ'ibotchisi sifatida ta'madan jirkanish, tuhfa olmaslik, bir kasbni mukammal egallashga chaqirdi. Tasavvuf tariqatida kirganlar uchun kasbkorning yomoni yo'q. Yomoni biror kasb bilan shug'ullanmaslik, tekinxo'rlik, ta'magirlikka odatlanish hisoblanadi, deydi. Naqshbandiylik imoni uning dil bayoru dasbakor, ya'ni diling Allohda, qo'ling mehnatda bo'lsin degan talabiga yaqqol gavdalanadi. Ular amal deganda birinchi navbatda Alloh nomini dilga jo qilib, ijtimoiy foydali mehnat bilan shug'ullanishni, ta'ma va tekinxo'rlikdan hazar qilishni tushunganlar. Naqshbandiylik yo'nalishini qabul qilgan Amir Timur, Ulug'bek va bir qator Turkiston xoqonlari darveshlikni qoraladilar. Ulardan shu dunyo ishlari bilan shug'ullanib, halol yashashni talab etdilar. 92-ci asrlarda Markaziy Osiyoda dehqonchilik, hunarmandchilik va savdoning taraqqiy etishi empirik bilimlarni rivojlantirishga ehtiyoj tug'ildi. Va shunga muvofiq Markaziy Osiyoning ilg'or kishilari matematika, astronomiya, geografiya, tib fanlarini chuqur o'rgandilar. Bu davrni o'z mazmuni, salmog'i, ahamiyati jihatidan Markaziy Osiyo uyg'onish davri ham deyiladi. Uyg'onish davri madaniyatining o'ziga xos tomonlari mavjud bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Birinchidan, dunyoviy ma'rifatga intilish kuchaydi. Bu yo'lda o'tmish va qo'shni mamlakatlarning madaniyati yutuqlaridan keng foydalanish, ayniqsa tabiiy, falsafiy, ijtimoiy ilmlarni rivojlantirish jadal suratda amalga oshirildi. Ikkinchidan, tabiatga qiziqish, tabiatshunoslik ilmlarining rivoji ratsionalizm, aql kuchiga ishonishdan asosiy e'tiborni haqiqatni topishga qaratilgan fanlarga berish, haqiqatni inson tasavvuri ilmining asosi deb hisoblash. Uchinchidan, insonni ulug'lash, ulardan aqliy, tabiiy, badiiy, ma'naviy fazilatlarni asoslash, insonparvarlik, yuqori axloqiy qonun va qoidalarni namoyon etish, komil insonni tarbiyalashni maqsad qilib qo'yish. To'rtinchidan, universallik, qomusiylik, barcha narsa bilan qiziqish bu davr madaniyati muhim tomonlaridan biri bo'lgan. Shu davrdan boshlab O'rta Osiyo olimlarining asarlari butun jahonga dong'i taralib, Osiyo Yevropadagi ilg'or fikrlari rivojlanishiga samarali ta'sir ko'rsatgan. O'rta asrlarda ilg'or falsafiy fikrlar rivojlanishida Ibn Zakariya Roziy, Al-Kindi, Muhammad Muso Xorazmiy, Farobi, Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Umar Xayyom, Ulug'bek, Navoiy kabi mashhur mutafakkirlarning roli kattadir. Arab xalifaligi 7-chi asr oxiri 9-chi asr boshlarida xalifalikning markaziy Bag'dod, Damashq shaharlarida madaniyat kuchayib bordi. Hindcha, yunoncha, forscha ilmiy, siyosiy, badiiy asarlarning tarjimalari ko'paydi. Madaniy aloqalar avj oldi. Qadimgi Yunonistonning mashhur olimlari Aristotel, Galen, Gippokrat, Arximed, Evklid kabilarning merosi keng o'rganildi. Xalifalikning turli o'lkalardan taniqli olimlar Bag'dodga kelib,
olib kelindi. Bu yerda 9-chi asr boshida Baytul Hikma, donolik uyi ilm markazi tashkil topdi. Unda turli ilmlar, falakiyot, riyoziyot, tibbiyot, tarixshunoslik, geografiya, kimyo, falsafa kabi fanlar rivojlandi. Biz bilamizki, Abu Nasr Farobiy Sharq Aristoteli, Sharq Arastusi degan unvonga sazovor bo'lgan yoki Muallimus Soni, ikkinchi ustoz degan faxriy unvonga ega bo'lgan. Uning asarlari juda ko'p, 160 dan ortiq nodir asarlar yaratgan. Falsafani o'rganishda nimalarni bilish kerak degan savolga falsafiy savollar va ularga javoblar. She'r san'ati, shoirlarning she'r yozish san'ati qonunlari haqida, ilmlarning kelib chiqishi to'g'risida, musiqa haqida so'z, ohanglar tasnifi haqida kitob, masalalar bulog'i, iql to'g'risida, inson a'zolari haqida risola va eng mashhur asari Fozil shahar aholisining qarashlari kabi asarlari qimmatli va dunyoga mashhur asarlar hisoblanadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Farobiyning fikricha, materiya olamdagi narsa va hodisalarning asosidir. Dunyoning moddiy asosi yoki materiya tuproq, suv, havo, olov va osmondan iborat bo'lib, Farobiy ta'limoticha osmon jismlari ham, yerdagi jismlar ham ana shu unsurlarning birikuvidan vujudga keladi. Uning fikricha, olamdagi har bir predmet materiya va shakldan iborat bo'lib, materiya ham, shakl ham teng ahamiyatga ega bo'lgan sabablardir. Farobiy ta'limoticha, harakat materiyaning obyektiv xususiyati, moddiy olam esa harakatning manbaidir. Olamdagi predmet va hodisalar to'xtovsiz harakat o'zgarishda, harakat va o'zgarishning sababi esa boshlang'ich moddiy elementlarning turlicha qo'shilishidadir deb tushuntiradi. Shuningdek, buyuk mutafakkir, o'rta osiyolik, demak, sharqning buyuk olimlaridan biri Muhammad ibn Ahmad Abu Rayhon Beruniy, Xorazmning markaziy shahri Qiyotda tug'ilganlar, 152 dan ortiq asarlar yozganlar. Ularning eng mashhurlari qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar, Masud qonuni, Hindiston, geodeziya, mineralogiya, saydana va hokazolar. Biz bilamizki, Beruniyning eng katta kashfiyoti 500 yildan keyin ulug' astronom Kopernikning geosentrik sistemasida ilmiy asosda tasdiqlandi va shu bilan birga Ibn Sino bilan qilgan munozarasida koinotdagi planetalar, shu jumladan yer ham o'zaro tortishish kuchiga ega degan xulosaga keladi. Uning bu nazariy xulosalari 18-chi asr boshida ingliz olimi Newton kashf etgan butun dunyo tortish qonuni bilan ilmiy jihatdan asoslantiriladi. Shuningdek, suvning ortida quruqlik bor degan taxminni ham Kolumbdan ham oldin, demak, Beruniy asoslab bergan. Shuningdek, buyuk mutafakkir Ibn Sino 400 dan ortiq asarlar yozgan. Demak, alloma asarlarining 80 tasi falsafa, ilohiyot, tasavvufga, 43 tasi tabobat, 19 tasi mantiq, 26 tasi esa ruhshunoslikka bag'ishlangan. Uning unvoni Shayxur Rais, ya'ni olimlar boshlig'i degan unvonga ega bo'lgan va olimning asosiy falsafiy asari Kitobat Shifo, Donishnoma, Najot, Kitobul Insof, Kitob al-Qonun fit tib deb nomlanadi. Ibn Sinoning Donishnoma nomli falsafiy kitobi 5 xil ilmni, mantiq, tibbiyot, astronomiya, musiqa, ilohiyotni o'z ichiga oladi. Shuningdek, Ibn Sino jismlar 4 unsurdan tashkil topganligini aytadi. Havo, suv, olov, tuproq o'zaro bog'liq, bir-biriga ta'sir etadi. Shundan u yoki bu narsa paydo bo'ladi yoki yo'qoladi, lekin ularning asosi 4 unsur o'zgarmaydi, yo'qolib ketmaydi. Materiya, harakat, vaqt va fazo bilan uzviy bog'liq. Ibn Sino bilish nazariyasida ham ulkan hissa qo'shgan
olim bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, Muhammad al-Xorazmiy haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, demak, Bag'dodda donishmandlik maskani Baytul Hikmatga rahbarlik qilgan. Uning astronomiya jadvali, hind hisobi to'g'risida risola, quyosh soati to'g'risida risola, musiqa haqida risola, tiklash va qarshi quyish hisobiga oid muxtasar kitob kabi asarlari algebra sohasiga asos solindi. Biz bilamizki, algebra fani al-Xorazmiy nomiga borib taqaladi. Algoritm kabi tushuncha, algebra kabi tushunchalarni bevosita al-Xorazmiy asos solgan. Shuningdek, uning samoviy jismlar harakati va yulduzlar fanining majmuasi haqida kitob, astronomiya asoslari asarlari, koinot xaritasi tuzilgan. Yer va fazoviy sayyoralar hajmi, iqlimlar, jo'g'rofiy kengliklar to'g'risida kuzatuvchilar orqali asoslangan yangi ma'lumotlar berilgan. Ilm fanning yangi yo'nalishlariga asos solingan. Shuningdek, falsafiy bilimning mazmunini o'z ichiga sog'lom fikrni jamlab, hodisalarning eng muhim sabablarini bilishga va ulardan kundalik amaliy faoliyatda foydalanishga qaratilgan bo'ladi, deydi u. Aynan mana shu kundalik bilimlarda ularning teran ma'nosida insoniyat hayotining bebaho qadriyat, donolik deb nom olgan fazilati qiyomiga yetib, chuqur ma'no kasb etib boraveradi degan fikrlarni ilgari surgan. Shuningdek, u donolik tushunchasi haqida to'xtalar ekan. Donolik deganda biz hayotiy tajribaga tayanadigan teran aql idrokni, haqiqat va yaxshilik birligini, oliy haqiqatni, sevgi va rostgo'ylik mushtarakligini, aqliy va axloqiy kamolotning oliy darajaga yetgan holatini, qadriyatlarni tiklash, his-tuyg'ularning hayotga singib ketishini, har qanday narsaga va hodisaga mehr bilan qarash, har qanday harakatga tashvishli, murakkab holatlarda ham masalaga aql ko'zi bilan qarashni tushunamiz, deydi Xorazmiy. Hurmatli talabalar, buyuk allomalarimiz haqida qancha fikrlasak, qancha aytsak oz, bizni vaqtimiz chegaralanganligi uchun biz ozgina qisqartirishga harakat qildik. Sharq qadimiy madaniyat va din o'chog'i va jahon sivilizatsiyasining beshigi deya bejiz ta'riflanmagan. G'arb madaniyati tarixini o'rganish jarayonida Avropa sentrizm nazariyasiga og'ib ketish g'ayri-ilmiy bo'lgani kabi, masalaning sharq bilan bog'liq jihatini tahlil etganda ham osiyo-sentrizm g'oyalari ta'sirga tushmaslik lozim bo'lib hisoblanadi. Qadimgi sharq falsafasining xususiyati shundan iboratki, sharq falsafasining o'ziga xos xususiyatlaridan biri dunyoviy mantiqqa asoslangan bilimlarning diniy mifologik qarashlar bilan aralashgan holda namoyon bo'lishidadir. Hurmatli talabalar, mana bu yerda bevosita mana shu sharq falsafasining xulosa sifatida o'ziga xos tomonlari g'arb bilan qiyoslangan shakllari keltirilgan. Buni prezentatsiyadan ko'rib olishingiz mumkin va buni g'arb falsafasida ham davom ettiramiz. Umuman xulosa qilib aytadigan bo'lsak, sharq falsafasida asosiy e'tibor inson muammosiga qaratiladi. Inson muammosi amaliyot, odamlarning hayot faoliyati, turmush tarzi nuqtai nazardan o'rganiladi. Insonning o'zligi, odob-axloqi hukmdorlarga, turli yoshdagi odamlarga, shuningdek jamiyatdagi ijtimoiy holati turlicha bo'lganlarning amaliy faoliyati bilan bog'liq muammolar o'rganiladi. Din bilan bog'liq o'zaro aloqadorlikda rivojlanadi. Falsafiy oqim falsafa sifatida ham, din sifatida ham namoyon bo'ladi. Brahmanizm, hinduizm, konfutsiychilik, zardushtiylik sharqda o'ziga xos falsafiy kategoriyalar apparati mavjud. In ayollik, yan erkaklik asosi, tsi ularning birikmasi, sansara jonning qayta gavdalanishi, ahura mazda yaxshilik, xriman yovuzlik kategoriyalarda o'z ifodasini topadi. Hurmatli talabalar, shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi.